Assalomu alaykum, hurmatli prezidentim Shavkat Miromonovich, senat raisi Tanzila Kamalovna. Sizlarga shunday murojaat bilan chiqyapmanki, men Saidumarova Navruza, Pop tumani Ipak yo'li MFI Mehnatobod ko'chasi 30-uyda istiqomat qilaman. Tanzila Kamalovna, may oyida Pop tumaniga tashrifingiz mobaynida sizga shunday taklif bilan chiqqan edim, bog'dorchilik yoki chorvachilik uchun yer ajratib berishlarini tuman hokimiyati balansida bo'lgan yerlardan deb taklif bilan chiqqan edim. Masala o'sha yerda o'zida hal bo'ldi deyishdi, lekin masala o'sha yerda o'zida hal bo'lmagan, sababiki bular vaqtni cho'zib borishdi. Siz ketdingiz, sizga masala hal bo'ldi deb bular ma'lumotni berib yuborishgandan keyin birorta odam, birorta mutasaddi tashkilotlar bu orqasidan tekshiruv bo'lmadi. Bu yer berildimi, berilmadimi, birorta tashkilot qiziqmadi. Lekin bular Pop tumani fermerlar kengashi, Pop tumani qishloq xo'jalik boshqarmasi, hokim o'rinbosari Akram akaga o'zim borib murojaat qilganman. Murojaatda bular shunday deyishganki, tender o'tkazilib, tender uchun biznes reja olib keling deyishdi. Tender uchun biznes rejani olib keldim. May oyidan bo'lgan vaqtdan toki iyun oyigacha bo'lgan vaqtda bular vaqtni cho'zib borishdi. Ikkinchi kuni qarorni qo'limga berishyapti. 27.3 ball bilan tenderda g'olib chiqdingiz. Mutasaddi tashkilotlarga imzo chektirib keling deb. Mutasaddi tashkilotlarga imzo chektirib bordim. Borganimdan keyin Tohir aka fermerlar boshqarmasi raisi qo'l qo'ymasliklarini, fermerni rozilik xati kerakligini, Akram aka bu vakolatni bizdan olib qo'yishdi. Bizdan olib qo'yishdi bu vakolatni. Sababiki 8-iyun kunda muhtaram prezidentim siz chiqargan farmon bo'yicha bular shu farmondan foydalanib may oyidagi bo'lgan vaziyatda iyun oyigacha cho'zib borib, shu yerni bermaslik maqsadida bu yer berilib bo'lganligini bilganligi sababli vaqtni cho'zib borishdi bu fuqarolar. Bu yerlar egalariga berilib bo'lgan ekan, keyin bilsam, bu mana shu mutasaddi tashkilotlar boshqarma, fermerlar kengashi boshqarmasi, hokim o'rinbosari Akram aka, Ikrom aka, Tohir akalar bular kimlargadir qarorlarda chiqartib berib, Pop tumani zaxirasida bo'lgan yerlarni Pop klaster, Arsov klaster holding yerlaridan Pop tuman hokimligigacha bo'lgan yerlarni, fermerni yerlarini bular talon-torojlik bilan fermerga qarshi chiqib, fermerni yeridan kerakli ekin maydonlarini buzib tashab, kerakli bir tadbirkorlarga yer ajratib berishgan ekan. Lekin menga bu taklifni berilgandan keyin Tanzila Kamalovna, buni natijasi menda bo'lmadi. Ular sizni aldashdi. Sababiki, hozirgacha beriladigan yer 3 kunda hokimiyat odamlariga 3 kunda chiqardi qarori. Bular vaqtni cho'zib, vaqtdan foydalanib, prezidentimiz chekkan farmonni muddatiga olib borib qo'yishdi. Lekin haqiqiy tender bo'lgan sanasi may oyida o'tkazilgandi. Bular iyun 2-iyun kuni imzolarni chektirib kelishdi. Imzolar chekib borilgandan keyin biz qo'l qo'ymaymiz, bizda bunday vakolat yo'q deyishdi. Hurmatli Tanzila Kamalovna, xo'p, may oyida sizga murojaat qilyapman. Murojaatimda orqasidan ma'lumotlar kelyapti. Murojaat o'sha yerda o'zida hal bo'ldi deb, lekin hal bo'lmagan. Mutasaddi tashkilotlar aldashdi sizni. Aldashganining sababiki, bu yerlarni bular kerakli odamlarga berib bo'lishgan ekan. Agar bularga isbot dalil kerak bo'lsa, isbot dalil ham bor. Yerlar kimga chiqqan? Klaster holdingda yerlari, tuman zaxirasidagi yerlar. Bularni hammasini o'zlari bilishadi. Bu fuqarolarga kerakli chora, keraklik bir qonuniy chora bilan hal qilib berishingizni so'rayman, muhtaram prezidentim, senat raisi Tanzila Kamalovna. Bular qonun oldida javob bersin.